Go'zal tarbiyatni berdingiz menga, o'sib ulg'aytirib bo'lib parvona, qarzimni umrbod uzolmasam lek, boshingizga toj kiydiray jannatda ona, goho alam yutib, gohi qon yutib, o'stirdingiz meni qo'limdan tutib, jannat darvozasi oldida kutib, boshingizga toj kiydiray jannatda ona, faxrlaning u kun, zavqlaning u kun, u meni farzandim deb quvoning u kun, mehringiz ayamang beringiz bugun, boshingizga toj kiydiray jannatda ona, boshingiz uzra bir kun chaqnagay quyosh, yuragim hapqirar qalbim giryona, yozyapman ammo ko'zim jiqqa yosh, boshingizga toj kiydiray jannatda ona, Qur'onni ilk harfin menga o'rgatgan, Allohning kalomi deb yo'lim ko'rsatgan, bomdod namoziga erta uyg'otgan, boshingizga toj kiydiray jannatda ona, xato ish qilsam gar tanbihlar berib, erinsam gohida shirin gapirib, nasib qilsa ilohim bog'larda kulib, boshingizga toj kiydiray jannatda ota, Qur'on yodlaganlar bo'lmaydi abgor, joniga yetgan kelsa xaridor, yodda tuting shuni aytaman takror, boshingizga toj kiydiray jannatda ota, bu Alloh va'dasi, bu mening ahdim, qolmagay inshaalloh butun niyatim, ko'zingiz quvnasa bu mening baxtim, boshingizga toj kiydiray jannatda ona, boshingizga toj kiydiray jannatda ota.